Suyuk kerak bo'lsa suyuk berib, shifokorlar qo'shimcha shug'ullanma yaratib, fuqarolarni ish bilan ta'minlash bo'yicha bank bir qancha ishlar olib boriladi. Hozir shu tadbirkorlarimiz muammolar bo'lsa, shularga bir amaliy yordam ko'rsatib yoki shu tadbirkorlarimiz kreditlar kerak bo'ladigan bo'lsa, girovsiz kreditlarimiz, imtiyozli kreditlarimiz bor. Kichik biznesni qo'llab-quvvatlash bo'yicha 100 minglik girovsiz kreditlarimiz bor, 300 minglik girov bilan ta'minlangan. Endi fuqarolarimiz ham kreditlarimiz bor, 10 millionlik hech qanday girov talab etilmaydi, faqat sug'urta bilan o'z-o'zini band qilsa, ijtimoiy soliq to'laydi. 10 millionlik 10 kreditlarimiz bor, mikroqarzlarimiz bor, 100 millionlik kafillik bilan, girov bilan. Ipoteka kreditlar bor, birlamchi, ikkilamchi ipoteka kreditlar. Ikkilamchi, masalan, turar joylarni sotib olish uchun turar joy girov, lekin unda bir nayli daromad bo'lishi kerak, oylik bo'lishi kerak. Hozir sotib olgan joyi nega turadimi? Girov. Girov bo'ladi. Birlamchilari bor. Birlamchilar shu tumanlarda 2 yildan oshib ketmagan, qurilganmi, besh etajdan kam bo'lmagan ko'p qavatli uylar birlamchi holatlar, bular imtiyozli beradi. Yani ikkilamchilarda 24-26%dan berilsa, umuman 18%dan beriladi. Плюс subsidiya olgan bo'lsa, subsidiya ham qo'llash mumkin. Subsidiya, agar mabodo subsidiya olgan bo'lsa yoki xabarnomasi bo'lsa, uni ham qo'llab beradi. Subsidiya ham 30 million davlat to'lab beradi, 5 yillik bir 18%, ma'lum bir foizni to'lab beradi.